Assalomu alaykum. Farg'ona yo'li yaqinidaman. Bu tomoni Farg'ona yo'liga chiqish tomoni. Bu tomonimiz xosiyatli supermarketdan kelish tomoni. Karvon benzin заправка, yonida metan заправка, Toshkent metallokonstruksiya zavodi yaqini. Arendaga beriladigan joy. Yonida 20 kvadrat vulkanizatsiya uchun ham joylari bor ekan. Bu tomoni devorning tashqi qismi panel bilan qoplangan. Regl kolonnani ichini bittasini olib kalyonni oyna joylashtirsa bo'ladi. Qolgan qismi shunday tursa ham bo'ladi. Bu tomoni ikkinchi etajga chiqish tomoni. Ozgina remont ishlari bor ekan.